مملکتمزدا تاجکستان مدەنىيەت ۋازىرى باشچىلىقىدىكى دوستلۇق دېلېگاتسىيەسىنىڭ تەشرىفى داۋام ئەتمەكتە. مارتابەلى مېھمانلارنىڭ بۈگۈنكى تەشرىف داستۇرى ھەم ئىككى تۆمەنلىمە ئۇچراشۇۋ ۋە مۇزاكىرىلەرگە باي بولدى. O'zaro samimiy va do'stona ruhda kechgan muloqotda ushbu davra suhbati ikki davlat rahbarlari tashabbusi bilan tashkil etilgani alohida ta'kidlab o'tildi. O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasidagi munosabatlar ko'p asrlik tarixga ega ekanligi va so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasidagi aloqalar yangi bosqichga ko'tarilgani aniq misollar bilan tilga olindi. O'zbekiston Tojikiston prezidentlarining oliy darajadagi uchrashuvlari yakuni bo'yicha erishilgan kelishuvlar bugun ikki qo'shni mamlakat uchun ko'p tomonlama aloqalar rivojiga asos bo'lmoqda. Hamkorlikdagi bunday ijobiy muhit parlamentlararo fan, ta'lim, madaniyat, sog'liqni saqlash, gumanitar yo'nalishdagi munosabatlar rivojini yangi mazmun bilan boyitib bormoqda. Ayni fikrlar yig'ilish davomida tinglangan ma'ruzalarda o'z ifodasini topdi. Tojikiston s uvajeniyem i lyubovyu otnositsya k samobitnoy natsionalnoy kulturi o'zbekistonsi. Ne znayem, chto za mnogie stoletiya uzbekskiy narod sozdal bogatuyu, svoyobraznuyu kulturu, yarkikh tvorcheskikh uspekhov. И сестрам, родным, друзьям для обмена мнений и дальнейшего укрепления. Davra suhbatida ikki davlat parlamentlari o'rtasida doimiy hamkorlikni yo'lga qo'yish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Ikki mamlakat oliy o'quv yurtlari va fanlar akademiyalari o'rtasida hamkorlikni rivojlantirish zarurligi qayd etildi. O'quv va badiiy adabiyotlar, davriy va ilmiy nashrlar bilan almashuv, ikki mamlakatning mumtoz adabiyot vakillari va zamonaviy mualliflari asarlarini tarjima qilish bo'yicha amaliy takliflar bildirildi. Mir Alisher Birla Jomi yoqqan ul yorug' charog' so'nmagay chunki charog' bon tojiki o'zbek bo'lur millating ne yal so'rma uch budur komil javob Zulusayn bu Sulaymon tojiki o'zbek bo'lur. Bugun bir guruh tojikistonlik yozuvchilar kelgan bu yerga mana o'zbek yozuvchilari bilan kecha tanishdik, sherxonlik qildik. Bu an'analarimiz buyuk simolarimiz Alisher Navoiy va Abdurahmon Jomi tamal toshini qo'ygan bir do'stligimiz mana bugun ham barqarorligini guvoy bo'lib turibmiz. Albatta bu do'stligimiz yana ham ravnaq topadi, yana ham rivojlanadi. Bir daryodan suv ichgan ikki xalq, tarixi, madaniyati va qadriyatlari, til va urf-odatlari o'xshash. Maqsadlari mushtarak. Uzoq yillik uzilishdan so'ng mamlakatlarimiz o'rtasidagi mustahkam hamkorlikning o'rnatilayotgani bugungi kunda har ikki davlat hayotida yangi bosqichni boshlab bermoqda. Namoyish etilgan Yagona osmon ostida hujjatli filmida ayni shu muhim jihatlar ta'sirchan ko'rsatib berilgan. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov ishtirok etdi. Delegatsiyaning yurtimizga tashrifi davom etmoqda. Tojikiston do'stlik delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi doirasidagi uchrashuvlar ikki qardosh xalq madaniyati negizidagi azaliy munosabatlarni yanada mustahkamlash istiqbollariga xizmat qiladi. O'zbek adiblari bilan tojik xalq shoir va yozuvchilarining uchrashuvida ikki buyuk mamlakatni birlashtirib turgan azaliy do'stlik haqida gapirildi. Xudiman Kamroy bacha o'zbek. Mening bolaligim O'zbekistonning boysunida o'tdi. O'zbeklar bilan tojiklarni bir ariq ajratib turadi. Bugun esa o'sha irmoqlar birlashib katta ummonga qo'shildik. Bunday do'stona uchrashuvlarga tashna edik. Navoiy bilan Jomini kashf etgan buyuk g'oyalar qarshisida qo'lni qo'lga berib turgandan quvonaman. Xalqlarimiz ulkan ishlarga qo'l urmoqda. Kunda bir yangilik, kunda bir ijod. Bunday el ijodini kelajakka yetkazish uchun iqtidorlar birlashmog'i, bir-birini to'ldirib ijod maydonida qaynamog'i kerak. Agar bu muhabbat bog' sabskinet Xalqaro munosabatlar mana shunday ijodiy aloqalar rivojida yanada yuksakroq pog'onalarga ko'tarilib boraveradi. Bo'lib o'tgan do'stona uchrashuvda ijodkorlar Toshkentni muhabbat, samimiyat, ma'naviyat shahriga qiyoslashdi. Kelajak asarlarda xuddi ana shunday tuyg'ular aks etishiga umid bog'lashdi.